Andijonda milliy valyutamizni qalbakilashtirib, oson boyib ketishni istagan 5 nafar shovoz niyatiga yeta olmadi. Asakalik 5 avlon O'zbekiston Respublikasi so'mini qachondan beri va qancha miqdorda qalbakilashtirgani tergov harakatlari davomida ochiqlanadi. Xodimlar tomonidan olib borilgan sa'y-harakatlar natijasida kalavaning uchi topildi. Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi tomonidan olingan ma'lumotga asosan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi va departamentning viloyat boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda shubha uyg'otgan shaxslar 20 million so'm soxta pulni 7 million so'mga almashtirayotgan vaqtlarida dalili ashyo bilan qo'lga olindi. Asaka tumanida yashovchi 5 nafar fuqarolar O'zbekiston Respublikasi davlat ramzlaridan biri hisoblangan milliy valyutamizni qalbakilashtirish orqali moddiy manfaat ko'rish maqsadida Asaka tumanida joylashgan ko'p qavatli uylarning birida 100 ming so'mlik hamda 200 ming so'mlik kupyuradagi pullarni soxtalashtirishib fuqarolarga muomala kiritmoqchi bo'lishgan. Mazkur holat yuzasidan ushbu fuqarolarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 176-moddasi 2-qismi va bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ushbu shaxslar O'zbekiston Respublikasi Jinoyat prosessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan hamda ularga nisbatan qamoqqa olish tarzi ehtiyot chorasi qo'llanildi. Hozirda dastlab tergov harakatlari davom etmoqda. Ekspertiza xulosalariga ko'ra, soxta pullar kompyuter texnikasi yordamida nusxa ko'chirish orqali tayyorlanib, rangli printerda chop etilgani aniqlandi. Xonamniki bari bilan uzoq yetib bormaydi ekan. Baribir bir kun kelib, tez chiqadi ekan. Bu yo'llarga men dushmanim yaroq ko'raman. Haqiqatdan men aybimga iqrorman, kechirishini so'rayman. Hammasini kechirishini so'rayman. Uyushgan guruh a'zolari afsus nadomatni kech bo'lganida qilmay, avvalroq qushini yig'ib olganlarida ozodlik bilan bog'liq taqdirlari qil ustida qolmas edi.